Agar Samsung yangi smartfon chiqarsa. Tak, adapterni soling birinchi. Ha. Aha, kabelni soling apa. Ha, vot. Car charger ham qo'shing, mayli. Ichiholni ham soling, xay, aksiya qilamiz. Batareyani ham qo'shib yuboring, kerak bo'lib qoladi. Bitta stativ ham qo'shing, olana. Ha, tarog'ingizni ham qo'shing endi, boshqa olasiz keyin. Bo'ldi, yoping. Ketdi, keyingiz. Xuddi shu holat Apple'da. O'zi telefonni qo'shish kerakmi? Bu Samsung Galaxy S24, S24 Plus va S24 Ultra smartfonlari. Ular 24-yilning eng zo'r Android smartfoni bo'la oladimi? Ularga qanaqa yangiliklar qo'shildi? Sotib olishga arziydimi o'zi deb qiziqsangiz, 2 soatlik taqdimotni ko'rishingiz kerak emas. Hozir qisqacha aytib beraman. Ha, aytgancha bu videoda iPhone bilan battle ham qilamiz. Oxirigacha ko'ring. Samsung S24 seriyasidagi eng katta o'zgarish bu hech narsa o'zgarmagani bo'ldi. 4 yil oldin taqdim qilingan smartfonlar dizayni bez betlarcha qoldirildi. To'g'ri-da, faqat Apple'ga mumkinmi? S24 va S24 Plus korpusi alyuminiydan qilinadi va qirralari iPhone 12 kabi tekis va o'tkir bo'lishi kutilmoqda. S24 Ultra'da esa hali tekis emas, biroz silliqlik bor, ammo displeyga qirralar yumaloqligi aloqasi yo'q. Ekran tekis qolaversa, korpus titandan bo'ladi. Stilus ham bor. Xavotir olmang. Titandan qilingan smartfon. Buni qayerdadir ko'rganman. S24 va S24 Plus mana bunaqa ranglarda, S24 Ultra esa mana bunaqa ranglarda chiqadi. Suvdan va changdan IP68 texnologiyasi bo'yicha himoyalangan, bemalol suv ostida video olsangiz ham bo'laveradi. Displeyni esa Gorilla Glass Victus Armor qoplagan. Mayli, smartfonlarning tashqi ko'rinishi ja o'zgarmagan, sababi Samsung bu safar e'tiborni sun'iy intellektga qaratgan va smartfonlarni ichini u bilan to'ldirgan. Masalan, galereyada foto videolarning hajmini sifatni buzmagan holda kichraytirish, oddiy videolarga slow motion effektni qo'shish, kerakli ma'lumotlarni topishga yordam beradigan aqlli brauzer, xullas, bekorga Galaxy AI deb nomlashmagan. Operatsion tizimi Android 14, portlari esa tezkor USB-C 3.2 Gen 1, Wi-Fi 7, NFC, aloqa tarafda hammasi zo'r. To'liq, aniq va umid qilamanki, syurprizlarga boy ma'lumotlarni taqdimotdan keyin bilib olamiz, chunki eng zo'r insiderlar ham sal adashishi mumkin. Lekin yangi flagmanlarning xarakteristikalari qanaqa bo'lishi hammaga allaqachon ma'lum. S24 ning oddiy va plus versiyasida Exynos 2400 protsessori bo'ladi. Deyishga aslo shoshilmang, chunki bu protsessor sinovlarda o'zini yaxshi ko'rsatgan ekan, haqiqatni esa albatta chiqqandan keyin bilib olamiz. S24 Ultra esa ichida joylashgan Snapdragon 8 Gen 3 protsessor bilan xursand qiladi. Bu apparat AnTuTu'da 2 milliondan ko'p ball yig'gan. iPhone 15 Pro Max bilan solishtirsak, iPhone yutqazadi, chunki unda 1.6 million ball. Display yangilanish chastotasi uchala smartfonda ham 120 Hz. Faqat S24 ning o'zida o'lchami Full HD. Plus va Ultra'da esa Quad HD, ya'ni 2K. Hammasida AMOLED display. Aytishlaricha S24 Ultra'da noodatiy M13 LTPO display o'rnatilgan. Bitta gap bilan aytganda, top. Akkumulyator jihatdan eng kuchsizi S24 ning o'zi, chunki uning hajmi 4000 mAh. Bundan tashqari zaryad olish tezligi ham past, atigi 25 Watt. Qolgan ikkitasida esa 4900 va 5000 mAh. Qo'shimchasiga 45 wattli adapterlar bilan ham ishlaydi. Lekin komplektida adapter bo'lmaydi. Bunga menimcha Samsung muxlislari o'zi aybdor. Samsungni maqtashdi, oxiri mana ko'z tegdi. Bu borada xitoyliklar molodets. Korobkaga power bank, quloqchinlar, qo'shimcha telefon kerak bo'lsa, odamzodga noma'lum bo'lgan yangi virus shtammini ham qo'shib berishlari mumkin. Kamerada xursand qiladigan yangiliklardan biri bu optik zoom bo'lishi mumkin. Ya'ni sifatni buzmasdan rasmni yaqinlashtirish imkoniyati. S24 va 24 Plusda kameralar bir xil. Asosiy obyektiv 50 megapiksel, 3x yaqinlashtiradigani 10 megapiksel, 0.6x oladigan esa 12 megapiksel. Aslida 30x yaqinlashtirish mumkin, lekin 3x'dan keyin sifat buziladi. S24 Ultra'da esa albatta ultra kameralar. 200 megapiksellik asosiy kamera, 5x optik zoomga ega 50 megapiksellik obyektiv, 3x zoomli 10 megapiksellik keng obyektiv esa 12 megapiksel. Va Samsungning fishkasiga aylangan 100x yaqinlashtirish imkoniyati. Zoom tarafdan Samsung deyarli любой smartfonni yutadi. O'zingiz ko'ring. Hamma oyning rasmlarini olib solishtiradi, biz quyoshni rasmini olib solishtiramiz. Demak, birinchi iPhone 14 Pro. Endi Samsungni sinaymiz. Yaxshi.
Manimcha ajoyib. Samsung baribir Samsung. Faqat bunaqa yaqinlashtirish nimaga kerak? Agar telefonlarga to'liq obzor xohlasangiz, izohlarda Umid aka istorani ishdan haydamang deb yozib qoldiring. Bu esa paka-paka deb sizlar bilan men Sitora bo'ldim. Hammaga xayr.